Boburjon, uzoq yo'lga ketyapsan. Ovqatingni yeb ol, bolam. Ol, bolam. Ya ona, suyuq ovqat yemayman dedim-ku, nimaga olib keldingiz? Uzoq yo'lga ketyapsan. E, yemayman. Yemayman dedim-ku, ona. E. Tinchlikmi? Ketdik, ketdik, kech qolyapmiz, ketdik. Yur. Assalomu alaykum, onajon. Va alaykum assalom. Mayli, biz ketdik. Mayli, yaxshi boringlar. Mayli. Onang duolarini oldik. Uzoq safar ketyapmiz baribir. Yur, mani ham onam duolarini olib kelaylik. Bu onajonim bilan ko'rishadigan yagona joyim. Man telefon qila olmayman. Man o'pib, quchoqlab erkala olmayman. Hidlariga to'ya olmayman. Bobur, man senga aqlli qilmoqchi emasman. Shunchaki senga bitta savol. Agar onang o'lib qolsalar, nima qilasan? Farruh. Uyga boraylik. Qornim och qoldi. Onajon ovqatlarini sog'indim. Onajon, mani kechiring. Voy bolam. Men sendan xafa emasman. Ovqatingiz bormi, ona? Bor, bor. Olib keling. Hozir, hozir. Farruh, kel ovqatga. Onajon, so'ramadim-ku. Erkak kishiga bir kosa nima bo'ladi, bolam? Yeyvering, yeyvering. Ol, o'rtoq, uyalma, ol. Yaqinda xolamnikiga borgandim. Ovqatimni yeb bo'lib, xolajon, yana ovqatsiz bering deyishga rosa uyaldim. O'shanda onamni yo'qotganimni sezdim. Xo'rligim kelib, boshqa xonaga o'tib rosa yig'ladim. Hech kim bilmadi ham. Lekin shuni bildimki, onajonim hali tirik ekanlar. Siz ham mani onamsiz, onajon. Rahmat, bolam. Qachon onangizni ovqatini sog'insangiz, onangizni sog'insangiz kelavering. To'g'rimi, Boburjon? Eshigimiz ochiq. Kelavering.